Napoleon Hill, O'yla va bo'y-bo'l, muvaffaqiyat sari yo'l nimadan boshlanadi? 6-bo'lim. Sizda muammo bormi? Juda yaxshi. Sizda muammo bormi? Juda yaxshida. Nima uchun deysizmi? Shuning uchunki, siz navbatdagi har bir muammo ustidan g'alaba qozonib, muvaffaqiyatga olib boruvchi zina bo'ylab bir pog'ona ko'tarilasiz. Har bir g'alaba bilan siz aqlu donish va tajribaga ega bo'lasiz. Har safar muammo bilan to'qnash kelganingizda ajoyib, ahamiyatga molik va baxti kulgan odamga aylanasiz. Bir lahza tin oling va o'yga to'ling. O'zingiz yoki boshqa kishi hayoti davomida yoki insoniyat tarixidagi biror shaxs hayotida qayerda bo'lmasin, siz yoki boshqa kishi muvaffaqiyatga erishish yo'lida biror muammoga duch kelgani borasida birorta misol ma'lummikan? Muammo har bir kishida bo'ladi. Buning sababi shundaki, butun koinotda hamma o'zgarishlar jarayoniga jalb etilgan bo'ladi. Doimiy o'zgarib turish esa tabiat qonunining sezilar-sezilmas xususiyatidir. Bunda sizning muvaffaqiyat yoki omadsizligingiz vaqt zarurati bilan duch kelishi sizning dunyoni idrok etishingizga bog'liq bo'lishini anglash zarurdir. Inson o'zini fikr o'ylari bilan boshqarish, his-tuyg'ulariga ega bo'lishni o'rganishi mumkin. Shu tariqa u o'zining dunyoni idrok etishiga ta'sir eta oladi. Uning maslagining ijobiy yoki salbiy bo'lishi o'ziga ko'p jihatdan bog'liqdir. O'zgarishlarga va atrofini o'rab turganlarga qanday munosabatda bo'lishni uning o'zi hal etadi. Ularga ta'sir etish kerakmi? Ulardan foydalanib boshqarish kerakmi? Yoxud ularga moslashib, o'zini qo'lga olsinmi? U o'z taqdirini o'zi belgilashda erkindir. U zaruriy o'zgarishlarga to'qnash kelar ekan, tajribaga asoslangan holda dunyoni ijobiy idrok etish bilan qurollanib, o'z yo'lida ko'ndalang bo'lib turgan har qanday muammoni hal etishga kuchi yetadi. Dunyoni ijobiy idrok etishga tayanib, muammoga qanday kirishmoq kerak? Dunyoni tajribaga asoslanib ijobiy idrok etishning birinchi va asosiy elementini biluvchi, Yaratgan hamisha marhamatli, dindor kishi muammo bilan qarama-qarshi turganda quyidagi formuladan samarali foydalanishi kerak. Qanchalik murakkab bo'lmasin, yechimi talab etiladigan muammo bilan to'qnash kelganda 1. Ilohiy karomatga murojaat qiling. Undan to'g'ri yechimni izlash uchun ko'mak so'rang. 2. Muammoni hal etish yo'llarini izlash uchun mulohaza yuritish maqsadida yetarli darajada vaqt ajrating. Esingizda bo'lsin, dunyoni ijobiy idrok eta oladigan kishi har qanday ishkallarda teng yoki hatto juda katta foyda urug'larini topadi. 3. Muammoni ma'lum shaklga kiriting. Tahlil eting va unga aniq ta'rif bering. 4. Zavq-shavq bilan o'z-o'zingizga bu juda ajoyib deb xitob qiling. 5. O'zingizga bir qator aniq savollar bering. Masalan, A. Bunda nima juda yaxshi bo'lishi mumkin? B. Ushbu noqulay chalkashliklarni unga teng yoki hatto juda katta foydaga aylantirish yoki bu passivni katta aktivga aylantirish mumkinmi? 6. Mazkur savollarga hech bo'lmaganda bitta ta'sir etuvchi javob topguncha izlanishda davom etavering. Agar keng ma'noda gapirganda, shaxsning gardaniga tushadigan barcha muammolarni uch guruhga: shaxsiy, ya'ni hissiy, moliyaviy, ruhiy, axloqiy, jismoniy, oilaviy, ishga yoki mutaxassislikka bo'lish mumkin. Biz boshimizdan kechiradiganlar orasida eng keraklisi shaxsiy o'ziga xoslikka ega muammolar bo'lib, eng og'ir muammoga duch kelgan, bundaylarga uchrash juda mashg'ul bo'lgan bir inson hayoti haqida hikoya qilib beramiz. Bu hikoyani o'qib turib, u dunyoni tajribaga asoslanib idrok qilib, har bir to'siqqa duch kelganida oxirgi g'alabaga qadar uni bartaraf etishgacha tirishganini hisobga olib boring. U Leavenworth turmasida dunyoni idrok etish vositasi orqali o'zgarishning zarurati bilan to'qnashdi. Bu odam kambag'al oilada dunyoga kelgan edi.
Boshlang'ich maktabda o'qiganida u gazeta sotish va onasiga ro'zg'or ishlarida yordam berish uchun Seattle portidagi sharobxona mijozlarining poyavzallarini tozalash bilan shug'ullandi. Keyinchalik yoz oylarida u Alyaskada yuk kemasida yunga kichik shogird bo'lib xizmat qildi. O'rta maktabni tugatgach, 17 yoshda uydan chiqib ketdi. U sayyohlar to'dasiga qo'shilib, ular bilan temir yo'llar bo'ylab tentirab yurar. Qo'shma Shtatlarning hamma burchaklarini deyarli kezib chiqqan edi. Uning sheriklari odamgarchiligini butunlay yo'qotgan kishilar edi. U qimor o'yinlariga qo'shilar, har qanday qalang'i qasang'ilar, o'zlarini chegara legioni deb atagan odamlar bilan bordi keldi qilardi. U bilan harbiy yollanmalar, qochqinlar, kontrabandalar, mol o'g'rilari va shunga o'xshagan kishilar sherikchilik qilishar edi. U Meksikada Pancho Villa armiyasi safiga kirdi. Bu maxfiy operatsiyalar bilan yonma-yon turish aslo mumkin emas. Hatto unga biror aloqang bo'lsa ham, hech narsa bilmasligi kerak edi, deydi Charlie Ward. Xatoyim shundaki, men durusroq odamlar bilan bordi keldi qilmaganman. Eng katta gunohim yomon odamlar bilan munosabatda bo'lganimdir. Vaqt o'tishi bilan u karta o'yinini katta pul bilan yutib oldi. Ammo bu pullar uning qo'lida ko'p turmadi. Oxir-oqibat Uortni giyohvand moddalar kontrabandasi bilan shug'ullangani uchun qamoqqa olishdi. Sud bo'lib, unga qamoq muddati belgilandi. Baribir Charlie Ward umrining oxirigacha o'ziga qo'yilgan hukmdan norozi bo'lib aybini tan olmadi. U Leavenworth qamoqxonasiga tushganida 31 yoshda edi. Garchi shubhali shaxslar bilan keng ko'lamli aloqada bo'lsa-da, shu paytgacha panjara ortiga tushmagan edi. Wardning qalbi g'am-alam bilan to'lib toshdi. U hech qanday qulf meni turmada ushlab tura olmaydi deb qasamyod qildi. Shu tariqa qamoqdan qochish yo'llarini izlay boshladi. So'ngra nimadir ro'y berdi. Charlie o'zining salbiy holatda dunyoni ijobiy idrok etish holatini ijobiy tomonga burish, o'zgartirishni ma'qul deb hisobladi. U o'zini dunyoni tajriba asosida ijodiy idrok etish yordamida o'zgartirishga qaror qildi. Qandaydir ichki ovoz unga adovatli kutugatishi va turmada eng yaxshi mahbus bo'lish kerakligi haqida amro farmon berdi. Ana shu lahzadan boshlab uning hayot yo'li butunlay boshqa, yoqimli tomonga qarab burildi. Charlie Ward bor yo'g'i o'z-o'zini boshqacha odamga aylantirishga salbiy dunyoni idrok etishni ijobiy holatga o'zgartirish tufayli muyassar bo'lgandi. U o'z tabiatidagi tajovuzkorlikning namoyon bo'lishdan xalos bo'ldi. Ana shunda o'zini nochor ahvolga tushirgan federal agentlarni kechirdi. Ward o'ziga hukm o'qigan sudga nisbatan yuragidagi nafratni sidirib tashladi. U Charlie Wardning o'tmishida qanday bo'lganiga diqqat bilan nigoh tashladi. U hatto o'z kelajagiga johillik soyasini zig'ircha ham tushirmaslikka azm qaror qildi. Shundan so'ng o'zining turmaga tushganini iloji boricha yoqimli qilish yo'llarini chamalab ko'ra boshladi. Dastavval Ward o'ziga savollar berdi va hayotda birinchi bor bu savollarga javobni kitoblardan topdi. Qamoqxona kamerasida u muqaddas kitobni o'qishga tutindi. U o'qir, qayta-qayta mutolaa qilardi. Ana shundan so'ng o'limiga qadar 74 yoshigacha o'zini ruhlantirish yordamiga qo'llanma sifatida muqaddas kitobni har kuni o'qiydigan bo'ldi. Dunyoni idrok etishdagi o'zgarishlar tufayli xulosa shu bo'ldiki, Charlie Walkerning xulq-atvori turma boshliqlari e'tiborini o'ziga torta boshladi. Va ajoyib kunlarning birida qamoqxona kotibi imtiyozga ega bo'lgan mahbuslardan bittasi 3 oydan so'ng elektrostansiyada ishlashi mumkinligini xabar qildi. Charlie Ward elektr ishlari bo'yicha tushunchaga ega emas, ammo turma kutubxonasida elektr texnika sohasida kitoblar yetarli edi. U ana shu qo'llanmalarni o'rganishga kirishdi. Bu kitoblarda qanday ma'lumot bo'lsa, barini bilib oldi. 3-chi oyning oxirida Charlie sinovga tayyor edi. U ishga kirish uchun ariza berdi.
Charlie'nin yurish turishi va ovozida qamoqxona boshlig'i o'rinbosarida yetarli taassurot qoldiradigan nimadir bor edi. O'sha nimadir esa Charlie Ward'ning jiddiyligi va samimiyligi edi. Buni u tajribaga asoslanib, dunyoni ijobiy idrok etish asosida o'zlashtirgandi va u ishga joylashdi. Dunyoni to'g'ri idrok etishni o'rganishda davom etar ekan, Charlie Ward qamoqxona elektr stansiyasi boshlig'i lavozimiga ko'tarildi. Unga 150 nafar ishchi qo'shib berildi. Charlie ularning har birini murakkab vaziyatdan yaxshilab foydalanish fikri bo'yicha ishontirish, ruhni tushirmaslikka harakat qildi. Minnesota shtatidagi St. Paul shahrida Brown Bigelow kompaniyasi prezidenti Gerbert Hughes Bigelow daromad solig'idan bo'yin tovlagani uchun jazoga tortilib, Leavenworthga keltilganida Charlie Ward unga nihoyatda do'stona iltifot ko'rsatdi. Aslida u Bigelow'ni yangi muhitga moslashishi uchun ko'nikishiga tayyorladi. Charlie barcha imkoniyatni ishga soldi. Bigelow ushbu do'stona his-tuyg'ularini minnatdorchilik bilan qadrlab, uning yordamini unutmadi. Muddati payoniga yetganida u Charlie'ga shunday dedi: "Siz menga shunchalik ko'p yaxshilik qildingiz. Ozod bo'lganingizdan keyin St. Paul'ga keling. Biz sizga ish axtarib ko'ramiz." Oradan 5 yil o'tgach, Charlie qamoqdan chiqdi va St. Paul'ga qarab yo'l oldi. Janob Bigelow va'da berganidek uni ishga joylashtirib qo'ydi. Charlie qora ishchi sifatida qabul qilib, haftasiga 25 dollar maosh belgilashdi. Tajriba asosida dunyoni ijobiy idrok etish ustida tinim bilmay ishlagan Charlie 2 oydan so'ng sex boshlig'i bo'ldi. 1 yil o'tib esa boshliq kursida o'tirdi. Bu ishning oxiri Charlie'ning vitse-prezident va bosh menejer bo'lishi bilan nihoyasiga yetdi. Janob Bigelow'ning vafotidan keyin Charlie Ward'ni firma prezidenti etib saylashdi. U mazkur vazifani vafotiga qadar bajarib keldi. Charlie rahbarligi ostida firmaning savdo hajmi 3 million dollardan 50 milliongacha ko'tarildi. Uning firmasi bu sohada eng yirik birlashma bo'lib qoldi. Omadi kelmagan kishilar dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etish va Charlie'ning intilishlari tufayli mamnunlik, baxt-saodat, muhabbat va hayotda nimaiki yaxshi bo'lsa, ana shunga erishadilar. Prezidentning dekreti asosida uning barcha fuqarolik huquqlari hayotga munosib ravishda to'liq tiklandi. Ward'ni biladigan kishilarning bari unga chuqur izzat-ikrom bilan munosabatda bo'lishar va bu muloqot bir-biriga yordam berishdan iborat intilishni yuzaga keltirar edi. Charlie Ward'ning eng maqtovga sazovor loyihalaridan biri qamoqxonada ozod qilingan 500 dan ziyod erkak va ayolni ishga qabul qilgani bo'ldi, deyish mumkin. Ular Walker tufayli ruhlanib, qat'iy nazorat va ziyraklik bilan qayta tarbiyalanishdek kursni davom ettirdilar. Bir paytlar o'zi ham mahbus ekanligini Charlie aslo unutmagan edi. Doimiy ravishda eslab yurish uchun u bilak uzugiga turma raqami yozilgan belgini taqib yurishni kanda qilmagan. Charlie Ward'ni ozodlikdan mahrum qilishdi. U juda ajoyib bo'lgan edi. Nima uchun deb so'rarsiz? Kim biladi? Agar Charlie avvalgi yo'lidan ketganida nimalar ro'y berardi? Aynan turmada unga o'zgarish uchun imkon berildi. O'sha yerda u dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etishdan o'z muammolarini hal etishda foydalandi. Ward o'zi mavjud bo'lgan muhitni eng yaxshi dunyolardan biriga aylantirishga muvaffaq bo'ldi. Charlie Ward o'zining fikr o'ylariga qanchalik og'ir musibatlarga to'lib toshgan paytlarida ham shod xurramlikni boy bermay, munojot qilganini hech kim hech qachon bilmasa kerak. Men qip yalang'och edim. Sen meni kiyintirding. Men xasta edim. Sen mendan xolahvol so'rading. Men qamoqxonada edim. Sen menga yaqin kelding. Hamma ham Charlie Ward duch kelgan jiddiy muammolarni hal etishga muvaffaq bo'lavermaydisa kerak. Charlie bilan bog'liq voqealarda uni dunyoni salbiy holda idrok etishni ijobiyga aylantirishga yana bitta dalil borki, u saboq bo'lishga arziydi. Charlie o'z-o'ziga shunday degan edi:
Eng katta xatoim shundaki, men boshqacha odamlar bilan bordi-keldi qilgan ekanman. Salbiy maslak, qarashlar ko'pincha yuqumli bo'ladi. Yomon odatlar ham shu darajada zararli. Shunday ekan, mayli, har birimiz o'zimizning shaxsiy aloqalarimizga tanqidiy munosabatda bo'laylik, toki ular imkon qadar bekami ko'stlik baxsh etsin. Sizlarning bolalarga ko'rsatadigan eng katta xizmatlaringizdan biri o'zingizda do'st va tanishlarni to'g'ri tanlash ko'nikmasini ishlab chiqishdir. Illat shunday dahshat va xima, unga boqib og'riydi yurak. Qaray versang ko'zing o'rganar, avvaliga qilasan sabr. So'ngra rahming kelib oxiri og'ushinga olasan uni. Yana bitta kuch borki, agar dunyoni ijobiy idrok etish nuqtai nazaridan yondashilsa, har bir kishiga jismoniy, axloqiy va ruhiy shikast yetkazadi. Bu kuchning nomi jinsiy lazzatdir. U shaxs uchun o'zgarishlarni amalga oshirish qobiliyatini qayta sinovdan o'tkazadi. Har bir inson o'zida jinsiy hissiyotning haddan ziyod kuch-quvvatidan yaxshilik yoki yovuzlik yo'lida foydalanishni tanlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Barchaga hayot yo'li davomida jinsiy lazzat tufayli ro'y beradigan muammolarni hal etishiga to'g'ri keladi. Jinsiy hayotni ezgu ishga ham, illatga ham aylantirish mumkin. Parvardigorning eng buyuk ne'matlaridan biri insoniyatga zurriyotni davom ettirish imkoniyatini berganidir. Avlodni davom ettirish vositasi esa jinsiy instinkt hisoblanadi. Bu buyuk kuchdir. Har qanday kuch kabi undan ham ezgu ishlar yo'lida va shu bilan birga yovuz o'y-fikrlar maqsadida foydalanish mumkin. Jinsiy instinkt bu tananing jismoniy vazifasi bo'lib, u aqlning ong osi va ong bo'limlari orqali boshqariladi. U avloddan avlodga o'tadi. Yaratganning barcha ixtirolari qatori jinsiy a'zolari to'g'risida ham bu juda yaxshi deb aytish mumkin. Ezgu ish va gunohga eltuvchi yo'l o'rtasidagi ikki jinsiy instinktning farqi uncha katta emas. Ularda shaxsning dunyoni idrok etish holati jamlangan. Meros qilib olingan jinsiy lazzat botiniy ongning eng azim kuchlaridan biridir. Undagi rag'batlantiruvchi quvvatning namoyon bo'lishini hali yoshlik pallasi boshlanmasdan turib kuzatish mumkin. Bu quvvat boshqa his-tuyg'ularning harakatlanuvchi kuchi bilan aralashib ketib, ularni kuchaytiradi. Vaqt o'tishi bilan u ongli aql, aql erki bilan qarama-qarshi keladi. Ammo shafqoniy tuyg'ularga ta'sir etuvchi xayolot kuchiga ta'sir etib, odatda ular ustidan g'alaba qozonadi. Shunisi borki, ong botiniy ong kuchiga ta'sir etish, ulardan foydalanish, boshqarish yoki ularga moslashish uchun o'zining barcha imkoniyatlarini ishga soladi. Uni tanlash sizning ixtiyoringizda. Siz aql bilan ish ko'ring. Dunyoni ijobiy idrok etish yordamida jinsiy his-tuyg'ingizni ezgu ish tomon burib yuboring. Ana shunda shaxsiy hayotingizda uchragan eng katta muammolardan birini hal etgan, jismoniy, ruhiy va axloqiy sohalarda kamolga yetgan bo'lasiz. 7 ezgulik o'z ichiga nimalarni qamrab oladi? Ezgulik bu axloqiy ko'nikma va xatti-harakatlar majmui bo'lib, axloqiy kamolot, ro'zg'oylik, jasorat va o'zini tuta bilishni anglatadi. Mana shu 7 ezgulik aql bilan ish tutish, o'zgarmaslik, mutadillik, adolatlilik, ishonch, umid va rahim-shafqatlilik. 1. Aql bilan ish tutish. O'zining menini boshqara olish qobiliyati va dalillar asosida muhokama qilib, unga quloq solishga erishmoq. 2. O'zgarmaslik, turg'unlik. Aql kuchi bo'lib, u shaxsga xavf-xatar qarshisida mardona turmoq, og'riqni o'tkazish, og'irliklarga chidash, or-nomusni yo'qotmaslikdir. Hayotiy kuch zaxirasiga ega bo'lish shaxsni qandaydir qo'rqituvchi yoki uni chalg'ituvchi narsalar bilan duch kelishda muhim ahamiyat kasb etadi. Unga berkitilgan zimmasidagi vazifalarni, qiyinchiliklarni bartaraf etishni ta'minlaydi. Uning ma'nodoshlar fe'l-atvorning qat'iyligi, iroda kuchi va sabr-toqatdir. 3. Mutadillik, xolislik.
g'ayri-ixtiyoriy talablar va qiziqqonlikni haddan ziyod erkalatib yuborish unga intilishni tiyish odati. 4. Adolatlilik, odillik. To'g'ri ishning, haqiqatning tamoyillari va ideallari axloqiy me'yorlar. Bu tamoyillar ergashish va ideallarga taqdid qilish yaxlitlik. 5. Ishonch, iymon, Xudoga ishonch. 6. Umid, orzu, xohish istakka, birgalikda oldindan sezib lazzatlanishga erishmoq yoki uning hammaga ma'qul kelishiga ishonish. 7. Rahim, shafqatlilik. Birodarlik, mehr-muhabbat tuyg'usi bo'lib, u barcha odamlarni birlashtiradi. Axir, hamma ham yaratganning bandasi. U rahimdillik, mehr-oqibat, muruvvat, o'zini qurbon qilish, boshqalarni tushunish va ularga sabr-toqat bilan munosabatda bo'lishni anglatadi. Shahvoniy lazzatni kuchini qanday qilib ezgulik va go'zallik tomonga burish mumkin? Siz qo'lingizdagi kitobni sinchiklab mutolaa qilsangiz, bu savolga aniq va puxta javob bera olasiz. Mazkur tamoyillarni o'zingizda sinab ko'ring. Kundalik hayotda uni qo'llasangiz, natija darrov namoyon bo'la qoladi. Ammo inson bilimlarni mustaqil ravishda olishi kerak. Ushbu kitob sahifalarida savollarga javob izlanganimizda quyidagi tavsiyalar qo'l kelishi mumkin. 1. Sizga nima kerak bo'lsa, boshqa fikrlarga qo'l urmay, butun diqqat e'tiboringizni aynan o'sha fikrga qarating. Bu siz xohlagan yaqin, o'rtadagi va alohida maqsadlarni fikr doirasida mahkam tutish zarurligini anglatadi. Shahvoniy instinkt botiniy ongda mudragan bo'lib, u sabr-toqat bilan saqlanib turadi. Unga ertami kechmi o'zining hayotiy maqsadini ado etishga umid bo'lsa, albatta bajarish ro'y beradi. Shunda o'smirda bir-birini haqiqiy sevuvchi va nikoh tuzishni rejalashtirgan o'g'il yoki qizda nozik munosabatlarda hech qanday muammo yuzaga kelmaydi. Vaholanki, mazkur yoshda bunday hollar ko'p uchraydi. 2. Nikohlar soni qanchalar ko'p va ular orasida erta boshlagani ham qancha ko'p bo'lsa, shahvoniy muammolar shunchalik kam bo'ladi. Hayotni davom ettirishdan iborat hayotiy vazifa aynan nikoh orqali amalga oshadi. Shu bilan nikohda mehr-muhabbat, his-tuyg'ular ustunlik qilmog'i kerak. Shahvoniy instinkt qismati emas. 3. Mutanosib va halol hayot kechirish fikrida qat'iy turing. 4. Mehnatga muhabbat qo'yishga ko'p vaqt sarflang. Bu sizni mashg'ulot bilan ta'minlaydi. Fikr uylaringizni egallab, quvvat tig'izligidan butunlay xalos etadi. 5. O'zingizda mustahkam tarzda ishga astoydil berilib ketish odatini ishlab chiqing. Uning ahamiyatini o'rganing. Bu haqda 15-bo'limda hikoya qilinadi. 6. Ikkinchi bo'limdagi o'z ichki dunyoingizni o'zgartirishingiz mumkin va 7-bo'limdagi ko'rishni o'rganingdagi tushunchalarni o'zingizda sinab, ularni hayotda qo'llab ko'ring. 7. Maqsadingizga erishadigan yo'lda harakatingiz qulayligini ta'min etuvchi shart asosida atrofingizdagi muhitni tanlab oling. O'z-o'zini ishontirish maqsadini amalga oshirish uchun quyidagi formulalar sizga yordam beradi. Ularni eslab qoling va o'zingizdagi menning bir qismiga aylantiring. Ana shunda u zaruriy hodisa sifatida zudlik bilan botiniy ongdan o'z-o'zini ishontirish tarzida onga uzatiladi. Shu bilan birga shaxsiy hayotdagi barcha muammolar shunchalik chuqur va keng miqyoslik tabiatga ega bo'lavermaydi. Muammoning yechimini darhol hal etish uchun zudlik bilan mulohaza yuritish, sharoitga tezlikda yondashish va muammoning kelib chiqishiga sababchi bo'lgan vaziyatlarni qayta ko'rib chiqish butunlay yonma-yon turadi. Ba'zan esa omadsizlikni muvaffaqiyatga aylantirish uchun faqat bittagina harakat bilan asoslangan g'oyaning o'zi kifoya. Boshqalar omadsizlikka uchragan joyda ba'zan harakat bilan asoslangan bittagina g'oya kifoya qiladi. Yana shunga ulgurish kerak.
1939-yilda Chicago'da ofis xonalarini ijaraga beruvchilar uchun og'ir kunlar boshlangan edi. Bu North Michigan Avenue hududida bo'lib, hozir uni ajoyib milya deb atashadi. Bino qavatlari birin-ketin bo'shay boshladi. Ijaraga uyning yarmini bergan uy egasi eng omadli kishi sanalardi. O'shanda biznes uchun eng omadsiz yil bo'lib, Chicago ko'chmas mulk bozorida go'yo qora bulutlar yopirilib, salbiy holda dunyoni idrok etish xavf solayotganday edi. Atrofda faqat bitta gapni eshitish mumkin edi. Reklama berishdan nima naf, baribir hech kimda pul yo'q yoki nima ham qilardik. Bu o'zgarishlar bilan kurashning aslo foydasi yo'q. Ana shunday zulmat bosgan muhitda dunyoni to'g'ri idrok etish tamoyili bilan qurollangan binolarning boshqaruvchisi paydo bo'ldi. Unda g'oya paydo bo'lgan edi va u harakatni boshlab yubordi. Sug'urta kompaniyasi bu odamni North Michigan Avenue'da joylashgan juda katta binolarni boshqarishi uchun tayinlagan bo'lib, unda ipoteka qarzlari tufayli huquqlari cheklangan edi. U mazkur vazifani egallagan paytda binolarning atigi 10% band edi xolos. Bir yil mobaynida ularning bari 100% ijaraga berildi. Hatto undan ofis olmoqchi bo'lganlar soni oshib ketdi. Turna qator navbatda turish paydo bo'ldi. Bunday muvaffaqiyatning siri nimada? Yangi menejer ofisga nisbatan talabning tushib ketgani omadsizlik emas, balki uni xayallamay kelgan sinov deb qabul qildi. U o'zining mulohazalari va xatti-harakatlari suratini intervyulardan birida shunday deb bayon etgan edi. Menga nima zarurligini aniq bilar edim. Menga binolar 100% aniq hisob-kitob olib boruvchi, o'ziga to'q ijarachilar tomonidan band etilishi kerak edi. Hozirgi sharoitda ofislarga talabning yo'qligi yana bir necha yillar davom etishi mumkin bo'lgan ehtimollik juda yuqori bo'lib, men buni yaxshi bilardim. Agar biz quyidagicha harakat qilsak, hech narsa yo'qotmay, balki ko'p narsaga ega bo'lamiz degan xulosaga keldim. 1. Bizga ma'qul keladigan baquvvat, dadil ijarachilarni o'zim tanlab olaman. 2. Men har bir badavlat mijozga Chicago'da boshqa topilmaydigan eng ajoyib, go'zal ofislarni tavsiya etish bilan ularning xayolini o't oldirib yuboraman. 3. Men ularga tavsiya etadigan ajoyib ofislar uchun hozir to'lanayotgandan ziyod ijara haqqi belgilayman. 4. So'ngra men ijara to'g'risidagi oldingi shartnoma uchun butun mas'uliyatni o'z zimmamga olaman. Bitta sharti shuki, u 1 yillik shartnoma asosida bizning hisobimizga ana shunday ijara haqqi to'lash uchun pul o'tkazadi. 5. Bunga qo'shimcha ravishda men ijaragir uchun uning xonalarini bepul pardozlab berishni ilova qildim. Interyerlar hamda ofislarni qayta jihozlab berish uchun epchil arxitektor hamda mutaxassislarni jalb qildim. Bunda bizning binodan ijara olgan har bir yangi ijarachining o'ziga xos didini hisobga oldim. Xulosalarimning harakat surati quyidagicha edi. 1. Agar biz ofislarni bir necha yil davomida ijaraga bermasak, undan hech qanday foyda ola olmaymiz. Demak, shu tadbirga kirishgan ekanmiz, hech narsa yo'qotmaymiz ham. Bu haqda yuqorida so'z yuritildi. Ehtimol yil oxirida daromad ola olmasmiz, ammo har holda foyda bo'lishi mumkin. Biz ijarachilar talabini qondiramiz. Ular kelgusida ishonchli mijozlarimiz bo'lib qoladi. 2. Buning ustiga hozir ofislarni faqat 1 yillik muddatda olish odat bo'lib qolgan. Ko'pchilik hollarda esa mening yangi ijarachimga avvalgi shartnoma bo'yicha ijaradan bir necha oy qolgan. Shuning uchun ushbu ijara haqqi uchun mas'uliyatni katta tavakkalchilik bilan o'z zimmamga oldim. 3. Agar ijarachi o'zining ijaraga olgan binosini yil oxirida bo'shatsa, unga yaxshi jihozlangan bino ijaradan foydalanishi nisbatan yengil ko'chadi. Yangi pardoz uchun xarajatlar uning ofisi uchun behuda ketmaydi. Chunki bunda butun binoning mulkiy qiymati oshib ketadi. Natija kutilganidan ham ziyoda edi. Yangicha ishlov berilgan ofislar bir-biridan afzal edi. Ijarachilar shunchalik zavq shavqqa to'lib toshdilarki, hatto ko'pchiligi kompaniyaga hisob kitob qilingandan ko'ra ko'proq pul to'ladi. Masalan, ulardan biri ofisni qayta jihozlaganlari uchun qo'shimcha $22,000 qo'shdi.
Shunday qilib, yil oxiriga kelib 90% bo'shab ketgan bino to'la-to'kis ijaraga qo'yildi. Iste'molchilardan birortasi ham shartnoma muddati tugagandan keyin ham uni tark etishni xohlamadi. Ularning bari o'zlarining yangi zamonaviy jihozlangan ofislaridan xursand edilar. Biz ham ularning o'zgarmas tarzda joylashganini hisobga olib, 1 yilga tuzgan shartnomalari tugagandan keyin ham ijara haqini ko'tarmadik. Istagim shundan iboratki, kitobxon bu voqea ustida mushohada yuritib ko'rsin. Unda nihoyatda jiddiy muammo bilan to'qnashgan odam to'g'risida so'z boradi. Uning homiyligida juda katta bino bo'lib, ularning har 10 tasidan faqat bittasi band edi xolos. Buning ustiga faqat 1 yil ichida bu bino to'la ijaraga berilgan. Bunda bir vaqtning o'zida butun Buyuk Milia Avenue'sidagi o'nlab binolar ofis sifatida hali ham bo'shab yotar edi. Dunyoni idrok etishdagi asosiy farqni juda oson anglash mumkin. Ularning har biri binolarni boshqaruvchi ham ro'parasida turgan muammoga alohida yondashdi. Bittasi menda muammo tug'ildi, bu dahshat dedi. Ikkinchisi esa menda ham muammo bor, bu juda ajoyib dedi. Kimki o'zining muammolariga ochilmagan imkoniyat deb qarasa va unga diqqat bilan e'tibor bersa, undagi ijobiy omillarni hal etish umidida bo'lsa, ehtimol dunyoni tajriba asosida ijobiy idrok etishning aynan mag'ziga kirib keladi. Kimki ishga muvofiq keladigan g'oyalarni tavsiya etsa, uni harakat bilan mahkam berkitadigan bo'lsa, u omadsizlikni muvaffaqiyatga aylantirishga layoqatli hisoblanadi. Hamma vaqt bitta aynan o'xshash manzara takrorlanadi. Muammo va qiyinchiliklar u bilan qo'shilib chirmashib ketgan taqdirdagina eng yaxshi hol bo'lib ko'rinadi. Buning bitta sharti bor. Biz uni afzallik, imtiyoz deb hisoblashimiz, shunday yondashmog'imiz lozim. Siz yaxshi bilasizki, bizning binolarimiz boshqaruvchisi muammolar bilan to'qnashgan vaqti buyuk tanazzul davriga to'g'ri keladi. 1939-yilda, ya'ni u muammoni hal etganida ishlar avvaldagidan chatoq edi. Shundan keyin ham ishlar yanada yomonlashib ketdi. Bu davrda mamlakat va dunyodagi iqtisodiy muammolar buyuk tanazzul tufayli abgor holga tushgan edi. Tanazzulning o'zi iqtisodiyotning davriy xarakteri sifatida bir yoki bir necha mamlakatlarda namoyon bo'ladi. Ammo bularning bari qo'l qovushtirib yoki passiv o'tirish degan gap emas albatta. Navbatdagi hayotiy sikllar sizni u yoqdan bu yoqqa uloqtirib yuborishni kutib o'tirish aslo mumkin emas. Davriy muammoga qarshi chiqish va kuch ustidan aqlning g'alabasiga erishish kerak. Ana shunda juda katta bo'ylik kelishi mumkin. Iqtisodiy rivojlanish siklining mohiyatiga kiring. Ana shunda juda katta mablag' ishlab olasiz yoxud o'z maqsadlaringizga erishasiz. Ko'p yillar muqaddam Amerika Milliy banki va Chicago Trust kompaniyasining sudalar bo'yicha mas'ul vitse-prezidenti Paul Raymond o'z bankining mijozlariga qimmatbaho xizmat ko'rsatdi. U Dewey va Deakin'ning sikllar deb nomlangan kitobini tarqatdi. Natijada anchagina mijozlar yirik mablag' egasiga aylandilar. Ular ushbu kitobdan davr, ya'ni sikllar nazariyasi va tendensiyalari, biznes uchun xarakterli jihatlardan xabardor bo'ldilar. Ayrimlar esa har qanday tendensiya va iqtisodiy dunyodagi o'zgarishlardan qat'iy nazar, o'zlari ega bo'lgan mol-mulkni aslo yo'qotmasliklari ham oydinlashdi. Ko'p yillar mobaynida iqtisodiy taraqqiyotdagi davriy o'zgarish masalasini o'rganuvchi fond direktori vazifasini egallagan Edward Dewey'ning ta'kidlashicha, har bir tirik organizm, u shaxs bo'ladimi yoki biznes va mamlakatmi, o'sish davomida yetiladi, turg'unlik darajasiga yetadi. Ana shundan keyin o'ladi. Shunisi muhimki, Dewey yechimni ta'kidlab ko'rsatdi. Uning yordamida shaxs nimanidir qabul qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. U o'zgarishlar zaruratini barcha narsa bilan qurollangan holda peshvoz oladi. U tendensiyalarni o'zgartirishga urinishi mumkin. Bular faqat uning manfaatlariga mos kelishi mumkin. Bu tendensiyalar qanchalik umumiy tasnifga ega bo'lmasin, u yangi hayotni yangi g'oyalar va xatti-harakatlar bilan kutib oladi. U tanazzul davriligini oldindan ko'ra bildi va unga ko'tarinki ruh bilan tayyorgarlik ko'rdi.
1957-yilning oxirlariga to'g'ri kelgan navbatdagi tanazzul haqida gazetalar hali e'lon qilmay turib, bu bank mijozlardan biri harakatini boshlab yubordi. Uning tashkiloti tajribaga asoslangan dunyoni ijobiy idrok etishning g'oyaviy mohiyatiga kirib borib, g'ayrat bilan o'z ishlarida izlanishga tushib ketdi. 1958-yilda uning kompaniyasidagi sug'urta bo'yicha mukofot summasi 30% ga ko'tarildi. O'tgan yil esa u 25% ni tashkil etgan edi. Bu sanoatning barcha sohalarida ishlab chiqarishning tanazzulli ro'y berayotgan paytda ro'y bergandi. Shunday bo'ladiki, o'z ichiga muammolarni qamrab olgan sikl va sanoat na mamlakat manfaatlariga yaxlit holda daxl etmaydi. Masalan, u biznesning ma'lum bir sohasiga ta'sir etadi xolos. Ana shunday muammoni faqat oldindan ko'ra bilish bilan kifoyalanmay, balki unga qarama-qarshi turish ham kerak. Buning isboti sifatida Amerikadagi ko'pgina korporatsiyalarning to'xtovsiz o'sish sur'atini kuzatish mumkin. Bunga Rand Neimers korporatsiyasini misol keltirish mumkin. Ular yangi hayotning chaqirig'iga yangi kuch-g'ayrat, g'oyalar va xatti-harakatlar bilan javob berdilar. Ortiqcha gapirilsa ham, Rand Neimers firmasi o'sish davrida tashvishlar bilan yashamoqda. Bunday muvaffaqiyatning siri nimada yashiringan? Nima uchun u kamolga yetish, tuyg'unlik va halok bo'lishning tabiiy ravishda ro'y beradigan sikliga duch kelmadi? DuPont korporatsiyasi yangi hayotning o'zgarishlari talabiga yangi kuch-g'ayrat, g'oyalar va xatti-harakatlar bilan javob berdi. Uning ma'murlari bu muammoni dunyoni tajribalar asosida to'g'ri idrok etish tamoyillari bilan qurollangan holda kutib olib, uni qat'iyat bilan yengishga ahd qildilar. Ular tadqiqot bilan shug'ullanishni to'xtatmay, uzluksiz ravishda yangi ixtirolar bilan mashg'ul bo'ldilar. Yangi mahsulotlarni ishlab chiqarib, yangi modellarni takomillashtirdilar. Ular boshqarish usullarining qon tomiriga go'yo yangi qon qo'ydilar. Savdoning usullarini o'rgandilar va takomillashtirdilar. Ularning muvaffaqiyatlarini o'rganing. Hatto siz kichik biznes vakili yoki oddiy shaxs bo'lsangiz ham, baribir qandaydir foydali saboqni chiqarib olasiz va tajribalar o'tkazasiz. Siz yirik korporatsiya foydalangan tamoyillarni o'zlashtirib, o'zingiz uchun namuna qilib olishingiz mumkin. Va siz ham o'sishda davom etishingiz, yangi g'oyalarni miqdori bilan o'zingizni yanada bardam sezishingiz mumkin. Hayot, kuch-g'ayrat va xatti-harakatlaringiz yanada bo'yib ketadi. Siz o'sish tendensiyasiga nisbatan pastlab ketishni o'zgartirishingiz, xullas, butunlay boshqacha bo'lishingiz mumkin. Boshqalar oqimiga qarab jur'atsizlik qilsa, siz oqimga qarshi ko'tarilishingiz mumkin. Bu kitobda siz allaqachon sizda muammo bormi, juda yaxshi degan o'zgarmas tamoyilni tasdiq etuvchi hikoyalarni o'qigansiz va yana ko'p o'qiysiz. Shunisi ajoyibki, agar siz ko'rishni o'rgansangiz, noxushliklarni teng yoki hatto katta ezgulik urug'iga aylantirishni bilib olar edingiz. Ehtimol, hali kimdir bu tamoyilga qayrilib qaramagandir. Ammo navbatdagi ko'rinishni o'rganing bo'limi bunga yordam beradi. 6-chi yo'l ko'rsatkich, mulohaza uchun ma'lumot. 1. Shunday qilib, sizda muammo bormi? Juda yaxshi. Nima uchun? Chunki siz har safar muammo bilan to'qnash kelsangiz, unga kirishib, dunyoni to'g'ri idrok etish yordamida uni yengib o'tsangiz, siz juda yaxshi, ahamiyatli va omadli bo'la olasiz. 2. Muammo har bir kishida bor. Albatta, dunyoni tajribalar asosida ijobiy idrok etish tamoyillari bilan qurollanib, o'z ishkallarini teng yoki ko'proq ezgulik urug'lari tomon yo'llaydi. 3. Muammo bilan to'qnashganingizda muvaffaqiyat yoki omadsizlik o'zgarishlarning zarurati bilan yuzaga keladi va u sizning dunyoni idrok etishingiz bilan belgilanadi. 4. Siz o'z fikrlaringizni yo'naltirish, hissiyotlaringizga egalik qilish va o'z taqdiringizni idora qilishingiz mumkin. Ushbu kitobda bayon qilingan tamoyillar sizga yaraydimi, yo'qmi, uni anglab, o'zingizni sinab, o'zlashtirib ko'ring. 5. Parvardigor hamisha ezgulikdan iborat. 6. Agar sizda muammo yuzaga kelsa, A. Xudoyim taolodan karomat tilang. B. Mulohaza qilib ko'ring. V. Muammoni rasmiylashtiring. G. Uni tahlil etib ko'ring.
De. Dunyoni tajribalar asosida ijobiy idrok etishning o'ziga xos tamoyilini tayanch deb qabul qiling va bu ajoyib deb aks sado bering. Ye, ana shundan keyin noo'rin ishkallarni yanada ko'proq ezgulik urug'iga aylantiring. 7. Charlie Ward o'zini o'zgarishlar zarurati bilan muvaffaqiyatli ravishda kelisha olgan kishi namunasini ko'rsatgan edi. O'zingizni dunyoni to'g'ri idrok etishingizni takomillashtirib, o'zgarishlar talabini kutib olishga tayyorgarlik ko'ring. 8. Jinsiy lazzatlanish shaxsni buyuk o'zgarishlar zaruratiga ro'para qiladi. Shahvoniy his-tuyg'ularni ezgulikka aylantiring. 9. 7 ta ezgulik mavjud. Aql bilan ish tutish, o'zgarmaslik, mo'tadillik, odillik, ishonch, umid va rahim-shafqatlilik. Ushbu kitob ana shu sifatlarni o'zlashtirish va uni hayotga joriy qilishni o'rgatadi. 10. Birgina yaxshi g'oya xatti-harakatlar bilan berkitilgan omadsizlikni muvaffaqiyatga aylantirish mumkin.